Ama maşina, ama turdagi maşinalar bor. Next uchlarimiz, Damazlarimiz, Labolarimiz, Spaklarimiz hammasidan bor. Premier Auto City. Mana aka. O'zgarish mana Mustang. Mana aka, o'zgarish Mustang zapravkaning yonidagi avtosalon kreditga beriladigan avtosalonimiz. Xohlasangiz Spaklarimiz bor. Xohlasangiz Malibularimiz ham bor. Malibu, Spark, xohlagan mashinangiz ham bor. Damas hammasi avtomobillar Labo bor. Hammasi bor ekan. Aziz muxlislar, kelaverasiz. Bir marta olgan inson inshaalloh ikkinchi safar, uchinchi safar ukalariga, akalariga maslahat qilaveradi. Keladi. Xolos keladi inshaalloh. Shunday. Bizlar klientni xafa qilish niyatimiz yo'q inshaalloh. Faqat yaxshi. Olg'a yurak. Shunday, shunday. Musofirda yuribdi akajon. Mana shu mashina olaman, uy quraman, unaq qilaman, bunaq qilaman deb olib yuribdi. Mana shu nasib bo'lsa, musofirdan kelib sizni oldingizga kelib turib, mana shu mashinalarni olib ketsin. Xudo xolasi inshaalloh. Kelinglar, haqiqatdan to'g'rimi, yolg'onmi hammasi o'zingiz kelib, ko'rib amin bo'lasizlar. Shunday. Katta rahmat. Xudo xolasi mana avtosalonga keldik, Toshkent Sergeli. Most oldidagi avtosalon kreditga beriladigan, naqdga olib ketsa bo'ladigan avtosalonga keldik. Akamiz nasib bo'lsa mana aka Xudo xolasa hammasini tushuntirib ko'rsatib beradi. Qanaqa bo'lish kerak, nima qilish kerak, qanaqa olib ketish kerak avtomobillarni o'shalar tushuntiradi. Mana Gentra'dan boshlasak nasib bo'lsa, aytingchi akajon, bu salomatlikni oldi, hammadan. Gentra'mız avtomat, mexanika, qolgan turdagi mashinalarimiz bor. Cobalt, Nexia 3, Damas, Labo, xohlagan mashinangiz ham bor. Hamma mashina bor, ha? Hamma mashina. Avtomobil Cobalt'ga, Nexia 3'ga, Damas'ga, xohlagan Gentra'ga bo'laveradi. Bizlarda 3 ta bankimiz bor. Xohlasangiz Anor bank, xohlasangiz Capital bank, xohlasangiz Tenge bankimiz bor. Xohlagansiz o'tkazib beramiz. Bizlarda Tenge banklarimiz bor, 7% komissiya usulasi yo'q. Foiz yo'q, ha? 7% komissiya xizmati yo'q. Xohlasangiz Capital, xohlasangiz Anor bank, xohlagan turdan qilib beramiz. Bizlarda xohlasangiz mana Damas'dan var 22 Desprade. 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 Boşunda 3.5 ile 600 ile çıkıp gitti. 3.5 ile 600 ile. Kredit olsa. Kredit olsa. 3.5 ile 3.000 ile çıkıp gitti. 3.600 ile 3.5 ile 3.600 ile çıkıp gitti. Oyda 2.800 kadar çıkardı. Oyda 2.800 kuruyla hayda 1.000 ile yurtta buladı. 3 yıl. Labo mashinalar bor, Nexia 3, Labo, Cobalt, Desert, Travik. Faqat bizdan agar bizda mashinalarimiz yoqmasa, xohlasa ko'chadan ham berishimiz mumkin. Ko'chadan ham? Ko'chadan ham yoqqan mashinalar berishimiz mumkin. Bo'ladi. Kreditga ketaveradi. Ketaveradi, vaqti yo'q. Hozir xohlagan. Yaxshi. Bizda qulaylarimiz ko'p. Agar bizda olayotgan odamlarimiz bo'lsa, har bitta mashinamizga viloyatga kelganlarga viloyat nomerini taqdimlab beramiz. Toshkentning o'zida, Surxondaryo bo'lsin, Qashqadaryo bo'lsin, vaqti yo'q. Nomerni sizga taqib beramiz. Hamma narsadan bitta qilib olasiz. Qulayliklar yaxshi. Ya'ni bizga olgan 20 litr benzin puli bepul, gazisa bilotga kelganda gazisa ham bepul. Hamma ichida bo'ladi. Qulayliklar zo'r. To'lamiz. Mana aka, avtosalon. Ya nima xizmat bizga, nima gapingiz bo'lsa aytaveringlar. Men mana tortinmayman. Mana yordam bizga hammasini qilib beramiz. Inshaalloh. Yugurtirish narsani qilmaymiz. Faqat o'tiradilar, dam o'tiradilar. O'zingiz bolangiz boradi, dokumentlar bo'yicha, hammasi chiqadi. Yugur-yugurib, u yoqqa bor, bu yoqqa bor, u narsani taqlab berish kerak, bu narsani kisira qilib berish kerak degan narsalar yo'q. Akajonimizni o'zlari hamma narsani qo'llangan dokumentni, boshqa narsasi, hamma narsani ko'rsatib, tushuntirib, hamma narsani qilib beradi.
Hamasi yordam qiladi. Yordam qilaman. Agar xudo xolasa aytgan so'rovimizdan yoki bir 5-6 soatda bir kun o'tib ketib qolsa, yana juda ham kattaroq bonuslarimiz bor. Ha, qidira olmay qolsak biz tarafda qidira olmay qolsak, agar shunday bonuslarimiz yana bor. Qonli bike vizingacha qilamiz. Agar bizda o'tib ketib qolsa, yarim kun bir kun o'tib qolsa. Manzilni o'zingiz ham chiroyli qilib aytib o'tiring. Manzil Sergeli Moshin bozoriga yetmasdan, o'zgarish mosti yonida, Mustang zapravka, biznes zapravka yonida Premier Auto City nomi salonimizda. Kelaverasizlar. Sizga katta rahmat, akajonim. Mayli, obunachilar bemalol Toshkentga kelib, mana shu akamizni oldiga kelib, dokument bo'yicha, mana shu mashinalar bo'yicha bemalol olib ketaverasizlar. Sizlarga katta rahmat, kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar, albatta kelinglar.